Agar sizda shu joyingiz xuddi shunday ko'rinishda bo'lsa, oyoqlaringiz shunday ko'rinishda tez-tez ishib qolayotgan bo'lsa, bu degani sizning buyraklaringiz anchadan beri sizdan yordam so'rab signal beryapti. Ularga qanday yordam berishni sizga hech kim aytmayapti. Oyoqlaringiz ishganidan poyabzalingiz ham kichikdek sezilishni boshlaydi. Tez charchab qolasiz va kuchli og'riqlar bo'ladi. Buni sizga oson usul bilan davolashni o'rgataman. Buning uchun bir choy qoshiq olma sirkasini bir stakan iliq suvga solasiz. Yarimta limon sharbatini siqib solasiz va bir osh qoshiq toza asaldan qo'shasiz. Hammasini yaxshilab erinmasdan aralashtirasiz. Har kuni ertalab birinchi bo'lib shu ichimlikni tayyorlab iching va buyraklaringizdagi barcha zararli toksinlar tozalanadi. Oyoqlar ishishi shu zahotiyoq yo'qoladi, yuzingiz yoshligingizdagi holatiga 3 kunda qaytadi. Biz asrlar davomida buni qilib kelamiz. Qadimgi Xitoy tabobatida biz hamma narsadan oldin aynan buyraklar haqida qayg'uramiz. Uzoq yashash siri ham shunda. Oyog'i shunday ishib qoladigan yaqinlaringizga bu usulni yetkazing. Tabib Shifuga obuna bo'ling, men bilan tabiiy usullar yordamida davo topasiz.